Xalqaro press klubning navbatdagi sessiyasi sud sohasiga bag'ishlandi. Unda ishtirok etgan spikerlar bugungi kunda sudlarning mustaqilligi, tergov jarayonlarida mavjud muammolar hamda advokatura tizimini tubdan isloh qilish borasida so'z yuritishdi. Sessiyada ishtirok etgan bosh prokuror o'rinbosari bugungi kunda qonun ustuvorligini ta'minlash birinchi navbatda huquq-tartibot organlari xodimlari tomonidan amalga oshirilishi lozimligini, ya'ni qonun himoyachisining o'zi qonunni bila turib, uni buzish holatiga yo'l qo'ymasligi kerakligini aytib o'tdi. Ma'lumotlarga ko'ra, o'tgan yili prokuratura organlari tomonidan 7150 nafar inson ma'muriy, intizomiy, moddiy va jinoiy javobgarlikka tortilgan bo'lsa, ularning orasida huquq tizimi xodimlari ham bo'lgan. Davlatimiz rahbari Oliy Majlisga bo'lgan murojaatda alohida e'tiborni huquq sohasiga qaratdilar. Nimagaki huquq sohasi qonun doirasida ishlasa va fuqarolarning qonuniy manfaatlarini himoya qilsagina undagina xalqimizni vatanga, jamiyatga, islohotlarga va qolaversa huquq tizimiga ham ishonch paydo bo'ladi. Hozir ijobiy tarzda shu savolga javob bera olamizmi? Yo'q. Faqatgina huquq sohasi, yana bir bor qaytaraman, qonun doirasida ishlasa va prokuror tergov xodimlari, huquqni muhofaza etuvchi idoralarning boshqa xodimlari o'zi qonunni yaxshi bila turib, qonunni buzsa, unda qanaqa ishonch bo'ladi? Sessiya davomida shuningdek sudyalarning mustaqilligi borasida bu sohada rejalashtirilayotgan o'zgarishlar haqida xususan sud ishlarining elektron tarzda taqsimlanishi borasida so'z yuritildi. Bizda shu kunga qadar sud ishlarini sud raislari sudyalar o'rtasida taqsimlanardi. Bugun kunda barcha sudlarimizda sud ishlari elektron tarzda taqsimlanadi. Bu yerda uje inson omili rol o'ynamaydi. Elektron baza yaratilgan, elektron baza orqali sudyalar o'rtasida ishlar taqsimlanadi. Bu yerda boya aytganingizdek, agar taraf tanlaydigan bo'lsa, ikkinchi taraf e'tiroz bildirishi mumkin. Nimaga bu taraf bu sudyani tanladi degan. Yoki sud raisi o'sha tuman sudi bo'ladimi, shahar viloyat sudi bo'ladimi, biron bir sudyaga ish beradigan bo'lsa, u ham e'tiroz keltirib chiqarish mumkin. Lekin elektron tarzda ta'minlanishi bugungi kunda shu sudlarni haliga setgan mustaqilligi va shaffofligiga erishishga olib keldi. Bu amaliyot o'sha yo'lga qo'yilgan. Adliya vaziri o'rinbosari esa joriy yil bir qator kodekslar yangi tahrirda qabul qilinishi, shuningdek, litsenziya berish tartiblarini soddalashtirish masalasiga to'xtalib o'tdi. Hozirgi kunda 70 dan ortiq litsenziya 280 ta turdagi ruxsat berish yo'nalishlar bo'yicha litsenziya olinadi. Bu litsenziyalarni biz o'rganib ko'rganimizda hammasini xatodan o'tkazdik. O'sha xatodan o'tkazganimizda ortiqcha litsenziyalar bor. Ba'zilarini xabardor qilish metodi bilan davlat nazorat qilish imkoniyati bor. Mana shu metodni ham qo'llash ko'zda tutilmoqda. Ya'ni o'sha tadbirkor qaysidir yo'nalishda faoliyat yuritmoqchi bo'lsa, u mana shu yo'nalishda ishlamoqchiligini bildiradi. O'sha tegishli nazorat qiluvchi organ, uni mas'ul bo'lgan nazorat qiluvchi organ shu yo'nalishni nazoratini qiladi. Buning uchun qanchadir muddat sarflab, uni ruxsatini olish talab etilmaydi. Eng asosiysi, agar fuqarolarni hayotiga ta'sir qiladigan yoki jamiyatda bir qanaqadir xavf tug'dirishi mumkin bo'lgangina holatlarni litsenziya sifatida qoldirish ko'zda tutilmoqda. Yana bir muammo litsenziyada ko'p litsenziya va ruxsatnomamiz bizda qog'ozda. 80%ga yaqin hujjatlar hammasi qog'ozda. Sud qarorlarini prokuratura organlari tomonidan o'rganish amaliyotining o'zgarayotganligi ham ma'lum qilindi. Ya'ni eski tartibga ko'ra, shikoyat bo'lsa, bo'lmasa, prokuratura sud ishlarini chaqirar edi. Bu esa ko'plab ovoragarchiliklarga sabab bo'lgan. Hozirgi sud mustaqil va advokat bilan prokuror sud jarayonida taraf sifatida maydonga chiqadigan bo'lsa va chiqyapti ham hozir, demak, advokatim, prokurorim faqat shikoyat asosidagina u yoki bu fuqarolik bo'ladimi, ma'muriy bo'ladimi, jinoyat bo'ladimi, iqtisodiy bo'ladimi ishlarni chaqirib, o'rganib, o'zini munosabatini bildirish kerak. Sessiya ishida shuningdek advokatura tizimiga ham to'xtalib o'tildi. Ma'lum qilinganidek, bugungi kunda advokatlar, ayniqsa malakali kadrlar yetishmaydi. Advokatlar soni kundan kunga kamayib bormoqda. Advokatlarning soni kuniga kunni kamayib boryapti. O'tgan yili dekabr oyida 8400 ta aholi soniga bitta advokat to'g'ri kelgan bo'lsa, bugun mana 1,5 oy ichida 8660 ta aholi soni to'g'ri keladi. Jami bugungi kundagi advokatlarimiz soni 3919 ta. O'tgan yili 4000 taga yaqin edi. Demak, bu institutni rivojlantirishimiz kerak.
Agar da shunga yaxshilab e'tibor bermaydigan bo'lsak, bilmayman, 2-3 yildan keyin, 4 yildan keyin jinoyat protsessida yo tergov biror bir taqot yo sud protsessida advokatni qatnashishi kerak uchun advokatlar qidirib yuramiz. Palata raisi bugungi kunda advokatlar orasida 30 yoshgacha bo'lgan advokatlar atigi 62 nafarni tashkil etishini ma'lum qildi. Shuning uchun ham bu sohada yosh xodimlar sonini oshirish kerakligini qayd etdi. U shuningdek advokaturani rivojlantirish bo'yicha konsepsiya ishlab chiqilayotganligini ma'lum qildi.